Assalomu alaykum barchaga. Mana bugun, Xudo xohlasa, 2025-yil 18-mart sanasi. Mana issiqxonamiz qulupnaylar holatlari. Mana. Bunimiz Florida Beauty. Mana holatlari. Mana gullari. Xuddi shu qaynab chiqyapti gullari. Xo'p, demak, ko'zlarimiz bor, kviki sortlarimiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Tomirlari mana. Mana kviki quplarimiz hammasi shoda bor, guli bor. Hop, bu yoqda clear quplarimiz, mana holatlarini qarang. Mana holatlar, barglari o'ta sog'lom. Mana. Mana tomirlari mana yerga уже qadab olgan. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Hozircha bizda, demak, Cleary, Kviki, Murano hamda Albion qulupnay ko'chatlarimiz bor kassetada va ochiq ildizda Alba qulupnaylarimiz bor. Manzil Farg'ona viloyati Rishton tumanida. Telefonimiz 91 676 42 96. Hozir ekslar rosa zo'r havo bo'lyapti. Xudo xohlasa zo'r o'rnashib ketadi. Hop, bu yoqqa ko'chatlarimizga, hop, kecha kuni, demak, o'g'itlar berdik. 3 ta 20 hamda gumat kali berdik, gumat. Xudo xohlasa endi kasalliklarga qarshi bitta ishlab yuboramiz. Va teplislarimizni yonlarini ochib tashlashimiz kerak. Xudo xohlasa bayramga kanikul bo'lsa, ishdan bo'shab shularni to'g'rilaymiz.